Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Transtinj okeani hamkorlik bitimi AQSh tarixidagi eng katta savdo kelishuvlaridan. Ammo u bu mamlakatda ish o'rinlarining boy berilishiga sabab bo'ladi degan xavotir kuchli. Masalan, Illinois shtati Gelsburg shahridagi katta zavodning yopilishida odamlar shunaqa bitimlarni ayblaydi. Amerikada hozir ishsizlik darajasi 5% atrofida. Oyiga 200-250 ming yangi ish o'rni yaratilmoqda. Mehnat va imkoniyat hamisha dolzarb masala. Tracy Warner bir paytlar Galesburgning jihozlar shahri deb ataladigan qismida ishlab, kam ko'zsiz hayot kechirardi. Biz faqat pul uchun ishlamadik, nimagadir hissa qo'shish niyatida bo'lganman. Ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarda nomim bo'lishini, ularning bir qismi bo'lishini xohlardim. Bu zavodda xolodilniklar yasalgan, ammo ularni oshxonalarda ortiq uchratmaysiz. Maytek zavodidan 2004-yil chiqqan eng oxirgi modellar bugun Galesburg tarix jamiyatida ko'rgazmaga qo'yilgan. Jihozlar shahri bugun bo'mbo'sh, Galesburgning farovon o'tmishini eslatuvchi tarixga aylangan. Jahlim chiqadi albatta, chunki u yerda ko'p vaqtim ketdi. Shu yerdan nafaqaga chiqaman deb o'ylagandim. Maytek 2004-yil zavodini yopib, ishlab chiqarishni Meksikaga ko'chirishga qaror qilganda 1500 kishi ishini yo'qotdi. It's hard because of aspect of pride. G'ururimiz boy berilgani uchun ham qiyin. Qurilmalarga hissa qo'shayotganingizdan, ishingizdan faxrlanardingiz. George Carney hozir ishsiz. U jihozlar shahridagi 21 yillik ishini yo'qotishida 1994-yil qabul qilingan Shimoliy Amerika erkin savdo bitimini ayblaydi. Zavoddagi barcha ishlarni boy bersangiz va hamma narsa chetga chiqib ketadigan bo'lsa, muammo shu bitimda deb o'ylashingiz tabiiy. Basically it shifted the playing field NAFTA did. Bitim korporatsiyalarining Meksikaga ko'chishini rag'batlantirib, bozorni o'zgartirdi. Tadqiqotchi Chet Broton kitobida savdo bitimining Galesburg shahriga ta'sirini o'rgangan. 60 million dollarlik ish haqqini boy berishdi. Shahar uchun soliq tushumlari to'xtadi. Mahalliy bizneslar uchun ham ta'siri bor. Brotonning aytishicha, yangi savdo bitimi ham Osiyodagi arzon ishchi kuchi oldida amerikalik mehnatkashlarga zarar qiladi. Obama promises that the TPP will be different. Obama bu safargi bitimni oldingisidan farqli deb targ'ib qilyapti. Vietnam va Malayziya kabi davlatlarda ish sharoitini yaxshilashini aytmoqda. Ammo bularni amalda ko'rishimiz kerak. Bunday shartlar bo'lishiga shubham bor. NAFTA was a slow bleed. Shimoliy Amerika erkin savdo bitimi ish o'rinlarini sekin-asta yo'q qilib bordi. Yangi savdo bitimi esa birdaniga ta'sir qiladi. Eskisiga qaraganda uning odamlarga zarari tez bilinadi. Tracy Warner Maytekda topgan maoshining yarmini olish uchun bugun 2 barobar ko'p ishlaydi. U ham yangi savdo bitimidan norozi. Amerikaliklarga xiyonat bu. Tracy kabi fikrlovchilar oz emas. Kongressda va prezidentlik uchun nomzodlar orasida yangi savdo bitimiga qarshi kurash ketmoqda. Keyin Farabo Behzod Muhammadiy Amerika ovozi uchun. Tojikiston va Qirg'izistondagi muxbirlarimiz orqali u yerdagi o'zbeklar hayoti, ularni qiynayotgan muammolar va masalalarni yoritib boramiz. Kundalik yarim soatlik dasturimizda deylasangiz, nafaqat dunyo yangiliklari, balki Markaziy Osiyodagi muhim jarayonlarni ham tahlil qilamiz. Eshitirishimizni tinglashning eng oson yo'li hozirda internet. Web sahifamizga qo'lingizdagi telefon orqali ham kirsangiz bo'ladi. Internetga bog'langan bo'lsangiz, albatta Amerika ovozi yoki VOA Uzbek deb qidirsangiz chiqamiz. Smartfonlar uchun maxsus programmamiz ham bor. Foydalaning. Ko'rsatuvimiz esa davom etadi. Amerika ovozi televizorda, radioda va internetda. Shuningdek, uyali telefoningizda o'qing, tinglang va tomosha qiling. So'nggi xabarlar, tezkor, xolis va ishonchli. Video, foto va audio shaklida. İstəsəngiz siz ham Amerika ovoziga material yuboring. Dünya bilan bog'laning. Smartfon, Mac yoki Android applikatsiyamizni ishlating. Amerika ovozi barmog'ingiz ostida.